Assalomu alaykum, mening yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning Samarqand viloyatiga tashrifidan xabaringiz bor. Prezidentimiz Imom Buxoriy majmuasidagi yangi qad rostlayotgan bino qurilish ishlari bilan tanishdi. Hamkasbimiz Umida Olimova jarayondan reportaj tayyorladi. İmom Buxoriy majmuasiga davlatimiz rahbari 2017-yilning aprel va avgust oylarida tashrif buyurgan edi. Hududdagi qurilish, obodonlashtirish ishlarining olib borilishi bo'yicha o'z fikr-mulohazalarini bildirib, mutasaddilarga tegishli tavsiyalar bergandi. 2019-yilning yanvar oyida viloyatga tashrifi chog'ida prezident ushbu maskandagi qurilish ishlarini yana bir bor ko'zdan kechirgandi. Mamlakatimiz rahbariga 2021-yilning 11-fevralda ham Samarqandning turizm salohiyatini rivojlantirish bo'yicha loyihalar taqdimotida aynan Imom Buxoriy majmuasi qurilishi bo'yicha ma'lumot berilgandi. Shuningdek, prezident joriy yilning 10-fevralda ham manzilda olib borilayotgan ishlarni ko'zdan kechirgan edi. Navbatdagi tashrif, ya'ni 24-avgust kuni ham prezident mazkur bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. Dastavval buyuk bobomiz maqbarasi ziyorat qilinib, Qur'on tilovat o'qildi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari qurilish ishlarini puxta o'ylab, shoshmasdan amalga oshirish, odamlarning emin-erkin kelib ketishlari uchun zarur sharoitlarni yaratish yuzasidan fikrlarini bildirdi. Prezident masjid va majmua har tomonlama andoza bo'lishi lozimligini ta'kidladi. Bunda juda katta ma'no bor. Mulk bo'lib qoladi, ma'naviy mulk bo'ladi. O'sha mulk hammaga xazina sifatida xizmat qiladi. 12 oy 24 soat bu yerda duo qatqa bo'lishi kerak. Buni tagida kuch bor. Kelgan odam duoni eshitgandan keyin umuman boshqacha bo'ladi. Ziyoratimizdan keyin juda yaxshi bizga ham bir foydali bo'ldi. Shu payg'ambarimizni muzeylarini ko'rgandan keyin men o'zimga his qildimki, albatta bizga ham qarz ham farz. Bu yerda ham mana shunday bir sahobatli Imom Buxoriy bobomizni hayotini, ilmini ko'rsatgan qilsak juda yaxshi bo'ladi. Bu yerda qariyb 10 ming namozxonga mo'ljallangan masjid, 4 ta minora, ayvonlar barpo etilmoqda. Maqbaraning o'ng tomonida yer ostida galereya qurilmoqda. Bu yerda ziyoratchilar alloma qabrini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Imom Buxoriy hazratlariga borish yo'laklarida, ayvonlarda 74 ta bir ustunni o'rtasida inshaalloh robbil olamin İmom Buxoriy hazratlarini Sahihul Buxoriy va Adabul Mufrod adabiyotlardan odob axloqqa, ma'naviyatga, odamiylikka doir hadislar 3 tilga, bu o'zimizda o'zbek tiliga, ona tilimizga, keyin arab tiliga va ingliz tiliga bitib qo'yiladi. Bu joyda Qur'oni Karimni 24 soat qorilarimiz tomonidan tilovat qilinib turilishi alohida ta'kidlandi. Yana İmom Buxoriy hazratlarining Sahihul Buxoriylarda 7 mingdan ziyoda sahih hadislari shu joyda o'qib tarjima qilib turiladi va uni o'sha to'g'ridan to'g'ri efirga uzatiladigan alohida bir media studiyalar tashkil qilinishi ham aytib o'tildi. Majmua yonida mehmonxonalar, avtoturargoh, avtobekat, oshxonalar, savdo rastalari barpo etiladi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu manzil butunlay yangicha qiyofaga kiradi. Umid Olimova, Asilbek Olimov, Nodirbek Shavkatov, Markaziy studiya. Shu kabi muhim yangiliklarni dasturimiz davomida ko'rishingiz mumkin. Hozir esa markaziy studiyada kun davomida kuzatilgan eng so'nggi xabar va yangiliklar dayjesti. Samarqandlik 17 yoshli o'smir Telegramda soxta aksiya o'tkazib, 28 kishining bank kartasidagi pullarni yechib oldi. Qurbonlariga ular go'yoki Samsung A72 telefonini yutib olganini aytib, karta ma'lumotlari va telefoniga kelgan SMSdagi kodni so'ragan. Eslatib o'tamiz, bank kartalaridagi pullarning o'g'irlanishi deyarli barcha holatlarda telefonga SMS bo'lib kelgan kodni begonaga aytish ortidan ro'y beradi. 16 yoshli belgiyalik Mark Rutherford dunyoni samolyotda aylanib chiqqan eng yosh uchuvchi bo'ldi. Parvoz mart oyida Bolgariya g'arbidagi Konfadrey qishlog'i yaqinidagi aeroportda boshlangandi va 24-avgust kuni yana shu yerga qaytib keldi. Har yili Ispaniyaning Alicante provinsiyasida Morse Cristianos degan festival o'tkaziladi. Unda turli millatlarning raqslari namoyish etiladi. Bu yil esa O'zbekistonning milliy qo'shiqchi va raqqoslari hamda hunarmandlari bu yerga chaqirilgan. Festival ochilishi esa bugun kechki soat 20:00 da bo'lib o'tadi. Avgust oyi boshlanishi bilan respublikamizdagi barcha bozorlar va aholi gavjum bo'lgan manzillarda maktab yarmarkalari tashkil etiladi. O'quv qurollari, maktab formasini yarmarkalardan xarid qilishingiz mumkin. Yarmarka o'z nomi bilan yarmarka, ammo yagona maktab formasi majburiy emas degan ma'lumot aytildi, ammo ayrim o'qituvchilar bu xabarni inkor etishyaptimi?
Yangi o'quv yili boshlanishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Bozorlarda tashkil etilgan maktab yarmarkalari esa ayni kunlarda farzandlariga o'quv qurollarini xarid qilish uchun chiqqan ota-onalar bilan gavjum. Xo'sh, ularni maktab yarmarkalarining faoliyati qoniqtiryaptimi? Osa bo'ladigan narxda. Hamma narsa qimmatli qilyapti, pul yetmayapti. Yetgancha oldik. Hozircha umumiy hisobda qancha sarfladingiz? 100 ming. Lekin hammasini olmadim hali. Hozir 500 mingdan oshib sarfladik. Maktab bozori uchun oila byudjetidan qancha ajratib chiqqansiz? 200-300 dollar ajratiladi. Obshiy summada, ha? Chunki kiyimini o'ziga 100 dollardan ko'p pul ketadi. Oyoq kiyimlari 400 ming, 300 ming anaqalar, lyukzaklar. Chorsu, Toshkentni boshqa joylariga qaraganda ancha arzon va qulay narxda qilib berishadi. Har doim shundan kitob daftar olib ketamiz. Do'konlardan emas, tashqari yarmarkadan olganimiz sabab, chunki bu yerda vibor ko'p, narxlari kelishgan. Bu yil sal qimmatroq lekin. O'tgan yilga qaraganda. Tadbirkorning aytishicha, narx-navo qimmat deyotgan ayrim fuqarolar bitta mahsulotning asl tan narxini bilmay turib, ularni insofsizlikda ham ayblashadi ba'zida. Aytaylik, aka, men shu oddiy 12 qora daftari oladigan bo'lsa, o'zi kelishi optimda 800 dollik sum beradi, aka. Lekin donaga 600 sumdan, 700 sumdan qilib beryapmiz. Daftar oladi, ruchka oladi, qalam oladi. Qoladigan o'sha qalamdan, ruchkadan qoladi. Daftar lekin zararga qilib beramiz deb. Shunda ham lekin odamlar qimmat, sezonga oshirib yuborgansiz deyishyapti. Ota-onalar farzandlari uchun o'quv qurollaridan tashqari maktab formasi ham xarid qilishlari zarur. Hukumatning joriy yil 19-maydagi 271-sonli qaroriga asosan 2022-2023 o'quv yilidan davlat maktablarida o'quvchilar uchun yagona maktab formasi to'liq joriy etilishi aytilgandi. Ushbu qaror ko'plab bahs-munozaralarni keltirib chiqargandan so'ng esa joriy etilgan maktab formasi majburiy emasligi ma'lum qilindi. Ammo ayrim maktablarda hamon forma majburiy tarzda talab qilinayotgani haqidagi xabarlarga ham ko'zimiz tushmoqda. Etdi ustozlarim. Kiymasin bo'lmaydi. Ana hokimiyatdan keladi, tekshirib ketadi deyapti. Majburiy ekan. 254-chi maktabga borishadi. Bunaqa gap bo'lgani yo'q. Hamma xohlagancha dedi. Bu yilga aytishgani majburiy holat ekan. Majburiy holat ekan. O'qituvchilar o'zi aytibdiki, biz aytamiz, o'shanda olasiz deyishdi. Qizimizga aytishibdi. O'zi anaqa 1-chi sinfdan 4-chi sinfgacha ekan, majburiy. O'qituvchilar nima deyshyapti maktabda? Agar o'tgan yilga oddiy formani mos kelsa, olveringlar. Bo'lmasa, agar kichkina kelsa, yangi forma olinglar deyishdi. Maktabga borib ko'rsangiz, shunaqa kiyimlar kiyishadiki, u kiyimlarga nabir boshqarat kuchi yetmaydi. Keyin ko'ngli uks qoladiganlar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun menimcha bir xil maktab formasi bo'lsa, yaxshi bo'lardi. Har doim unaqa majburiy forma bo'lmasdi-da? Bozordan olinardi. Bu majburiy deyilgan. Lekin unaqa majburiy emas menimcha. Qaysi maktab? 106. Demak, olishni majburiy deyshaptimi? Shunaqa deyishyapti. O'quv qurollarining narxini tabiiyki tadbirkorlarning o'zi belgilaydi. Har kim moliyaviy ahvolidan kelib chiqqan holda xarid qilaveradi. Ammo Xalq ta'lim vazirligi tomonidan yagona maktab formasi joriy yildan majburiy emas deyilgan bir paytda ayrim o'qituvchilarning o'z o'quvchilaridan yagona forma talab qilishi qonunga ziddir. Eslatib o'tamiz, davlat maktablarida yagona maktab formasiga o'tish jarayoni 2025 yilga qadar bosqichma-bosqich amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Murod Berdiyev, Davronbek Zufarov, Sevinch Akmalova, Markaziy studiya uchun. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Qoraqalpog'istonning Nukus shahrida 4 mingdan ortiq o'quvchilarga maktab formalari bepul taqdim etildi. Asosan temir daftar va yoshlar daftaridagilarga maktab formasidan tashqari kompyuterlar ham berilgan haqida xabar beryapti muxbirimiz Zuhra Elmurotova. Nukus shahrida joylashgan umumta'lim maktablarida ta'lim olayotgan o'quvchilar uchun 4000 ta maktab formasi, shuningdek kompyuter to'plamlari ham o'z egalariga topshirildi. Maktab formasini olgan yoshlarimiz juda prezidentimizga, qalabasi qovunda shu minnatdor. Sizlarning quvonish, bularning bir ko'kragimdagi yoshni ko'rib hammamiz ham quvonamiz. Tadbir davomida Nukus shahridagi 64 ta mahallada ish olib borayotgan yoshlar yetakchilariga ham noutbuklar berildi. Joriy yilning 22 avgust kuni Namangan viloyati Guliston mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan avtomobillarga gaz quyish shoxobchasida yong'in kuzatilgan. Jiguli rusumli avtomobilning motor qismi, old shinalari va qisman saloni yongan. Voqea joyiga yong'in qutqaruv xodimlari yetib borishgan va uni bartaraf etishgan. Oradan atigi bir kun o'tib 23 avgust kuni soat 21:45 shoxobchada yana bir yong'in kuzatilgan. Damas rusumli avtomobilda ham yong'in sodir bo'lgan va hozir ana shu manzildan maxsus reportaj e'tiboringizga havola etiladi.
Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining ma'lumotiga ko'ra, yong'in Namangan shahrining Guliston mahallasida joylashgan avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasida Damas rusumli transport vositasida sodir bo'lgan. Shoxobcha ishchilari sayi harakati bilan avtomashinadagi olov zudlik bilan bartaraf etilgan. Hodisa oqibatida transport vositasining motor va salon qismi to'liq yonib zararlangan. Haydovchi esa o'z vaqtida avtomobildan uzoqlashishga muvaffaq bo'lgan va hech qanday jarohat olmagan. Bu kabi ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish maqsadida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomobillarga gaz va yoqilg'i quyish shoxobchalari, avtobekatlar va boshqa hududlarda ishchi xodimlar hamda haydovchilarni jalb etgan holda targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, avtomashina boshqaruvchilar ogohlik va xushyorlikka chaqirilmoqda. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Xabaringiz bo'lsa kerak, joriy yilning 15-20 avgust kunlari mening yurtim MyFive telekanali jamoasi yoshlar oromgohida o'z bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida maxsus seminar treninglarda ishtirok etishdi. Jarayonlar juda qizg'in kechgani rost va o'sha jarayonlardan maxsus lavha tayyorlangan, e'tiboringizga havola etamiz. Tanqidlar, kamchiliklar, o'rni kelganda maqtovlar bilan o'tgan haftalikning 1-kunida hamkasblarimizning lavhalari muhokama qilindi. Asli qonun qoidasi qanaqa bo'ladi? Bitta xonada necha kishi yotadi? Detalga qarayman, tasvirga qarab matn yozaman, bo'ldi. 6 kunga mo'ljallangan darslarda mening yurtim telekanalida ishlab kelayotgan 100 dan ortiq ijodkorlar, texnik xodimlar, muxbirlar qatnashdi. Saralangan 15 nafar ekspertlar baholabdi materiallarimizni. Savalanishga tayyor bo'lib kelgandik. Hamma bilan birgalikda muhokama qilindi. Faqatgina bir emas, hammani birma-bir kamchiliklari aytilgani uchun va buni hamma to'g'ri qabul qilgani uchun ham hazm qilishimiz oson bo'ldi deb o'ylayman. Ertangi kunlarda mana shu aytilgan kamchiliklar ustida ishlashga harakat qilamiz. Darslar yuridik fanlari doktori professor Boboqul Toshev, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Muattar Asqarova, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori taniqli jurnalist Beruniy Alimov hamda jurnalistlar ijodiy uyushmasi raisi o'rinbosari va boshqa ustozlarimiz tomonidan o'tildi. Treningimizda biz jurnalistikada paydo bo'layotgan yangi rollarni, yangi kasblarni muhokama qildik. Qanday kasblar yo'qolib ketyapti-yu, qaysi rollar yuzaga kelyapti? Axborot uzatishni yangi integrallashgan usullar haqida ham gaplashdik. Yoshlarimiz juda xushyor, ehtiyotkor va amaldagi bo'layotgan islohotlardan xabardor. Xususan bugungi suhbatda ham davlat organlari bilan ommaviy axborot vositalari, xususan televideniyalar qanday ishlash kerak degan masalalarda ozgina chalg'ishlar borligi ko'zga tashlanyapti. Nazarimizda ana shu yosh jurnalistlarimiz uchun bitta qo'llanma berishimiz kerak ekan. Butun O'zbekistondan, hududlardan kelgan jurnalistlarimiz bilan bu yerda suhbatlashib, men o'zim qandaydir bir tajriba oldim desam ham bo'ladi. Buni bekitmayman. Haftalik faqat nazariy darslardan iborat bo'lmadi. Treninglar yakunida muxbirlarning mantiqiy fikrlashi ham sinovdan o'tkazildi. Qizg'in muhokamalarga boy bo'lgan zakovat intellektual o'yiniga mening yurtim telekanalidan 3 jamoa qatnashdi. Maxsus o'yin kumushlar sohibi bu jamoa sohibiga o'z o'rnini taklif qildi. Ularni tabriklab qolamiz. Ushbu ajoyib natija bilan bu yerda hamma ishtirok etdi, lekin men o'zimga qoyil qoldim, san'atdan ham xabarim bor ekan, Rossiya show biznesdan ham xabarim bor ekan, lekin bu yerda kinoni topdi mana Umida. Qo'shib javob bo'layapti. Birgalikda harakat qildik. Ishtiyoq bilan o'ynadik, kayfiyatimiz zo'r. O'z aslida qatnashmoqchimasdik. Haqiqat aytadigan bo'lsak, gap shundan boshlash kerak edi. Qavakalik kelib qoldik, yutib ketdik, zo'r bo'ldi. Yopilish marosimida darslarda faol bo'lgan xodimlarga sertifikatlar topshirildi. Shuningdek, telekanalimizda efirga uzatilayotgan Men yulduzman teleloyihasi ishtirokchilari o'zlarining jonli ijrolari bilan yig'liganlarni raqsga chorladi. Tabassum Mutamurodova, Sevinch Akmalova, Markaziy studiya. Ommaviy axborot vositalari xodimlari yoz mavsumida ijod qilish bilan birga hordiqni ham unutib qo'yishayotgani yo'q. O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi tomonidan Yoshlar ishlari agentligi, Jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti bilan hamkorlikda Navqiron jurnalistlar media kamp yozgi media oromgohi tashkil etildi va u yerda, demak, bo'lajak jurnalistlar mahoratli ustoz ijodkorlardan turli, demak, yo'nalishdagi bilim va ko'nikmalarini eshitishyapti, o'rganishyapti. Kelajakda esa uni albatta tatbiq etishadi. Bu jarayonda talabalar va media sohasi vakillarining tajriba almashishi va fikr almashishi nihoyatda muhim hisoblanadi. Albatta, bunaqa debatlarda, bunaqa uchrashuvlarda, bunaqa tajriba almashuvlarda yangi g'oyalarining yuzaga kelishi, yangi proyektlar, yangi loyihalarning amalga oshirilishi nihoyatda muhim hisoblanadi.
Elektron poliklinika Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan bundan 2 yil oldin elektron tizim yo'lga tushirilgan haqida ommaviy axborot vositalari orqali xabar berilgandi. Hamkasbimiz Yulduz Olimova mahalliy byudjetdan milliardlar ajratib yo'lga qo'yilgan elektron tizimning bugungi kundagi ahvoli bilan tanishdi va qiziq bir holatga duch keldi. O'rganish jarayonida hamkasbimiz shifokor qabuliga oldindan yoziladi va bir necha vaqt o'tgach ma'lum bo'lishicha u shifokor bu hayotdan ancha oldin ko'z yumgandi. Bu nima degani? 2020-yil oktyabr oyida O'zbekiston 24 telekanali va boshqa ommaviy axborot vositalari tomonidan yurtimizda elektron poliklinika tizimi ishga tushdi mazmunidagi bir qator video materiallar efirga uzatiladi. Unda Sog'liqni saqlash vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish markazining o'sha paytdagi direktor o'rinbosari Qobuljon G'oyipov yangi tizimning afzalliklari va foydalanish tartiblari bilan tanishtirib o'tgan. Agar mabodo onlayn yozilganlar hamda jonli ravishda kelib yozilganlar bo'ladigan bo'lsa, onlayn yozilgan fuqaroning navbati birinchi hisoblanadi. Chunki biz mana bir kun oldin siz bilan shifokorni qabuliga yozildik. Uydan chiqmasdan turib shifokor qabuliga yozilish imkonini beruvchi tizimning fuqarolar uchun qulayligi haqiqatda muhim. Chunki tibbiy muolajaga muhtoj bemor uchun soatlab navbat kutish oson ish emas. Biz ham tizimni o'rganish maqsadida yuqorida mutaxassis keltirgan elektron manzil orqali saytga kiritilgan tibbiy muassasalardan birida faoliyat olib boruvchi shifokor ko'rigiga onlayn ravishda qabulga yozildik. Kecha, ya'ni bir kun avval rek.ssv.uz sayti orqali ro'yxatdagi respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy amaliy tekshirish markazida faoliyat yurituvchi shifokor ko'rigiga onlayn ravishda soat 10:00 ga qabulga yozildim. To'g'risi, ro'yxatdan o'tish hamda qabulga yozilish ishlari qiyin kechmadi. Hatto unda band qilingan vaqtni o'zida aks ettiruvchi talondan nusxa ko'chirish imkoniyati ham bor ekan. Ayni paytda soat 9:55 ni ko'rsatmoqda va qoidaga binoan men 5 daqiqadan so'ng shifokorni oldidan qabuldan joy egallashim kerak. Har ehtimolga qarshi kecha chiqarib olgan talonimni qo'limga olamanda, fuqarolarga yaratilgan afzallikdan foydalanishga harakat qilib ko'raman. Siz esa men bilan birga jarayonni kuzatishda davom eting. Muassasa poliklinikasida ko'rib turganingizdek odam juda ko'p. Registraturaga ham, to'lov uchun kassaga ham navbat kichik emas. Lekin menda qo'rquv yo'q, chunki men bir kun avval qabulga yozilganman va yuqorida mas'ul aytganidek jonli navbat olganlardan farqli ravishda ulardan oldin qabulga kirishga haqliman. Bar bu yerda turamizmi? Soat 10 da-ku meniki. Demak, registraturaga borib 100 ta odam bo'lsa, 100 tadan keyin kiraman, to'g'rimi? Ushbu holatdan mantiqni izlashga harakat qilib ko'rdik. Vaqtim tig'izligi sabab bir kun avval e'lon qilingan afzallikdan foydalanishni maqsad qilgandim. Ammo shunda ham ro'yxatxona, undan so'ng kassaga navbatga turishim kerak bo'lyapti. Kameralarimizni ko'rib mas'ullar yetib kelmaganida navbatda hali ancha turishimizga to'g'ri kelardi. Eng qizig'i endi boshlanadi. Mas'ullardan haqiqatda shunday tartibsizlarda bormi degan savolimga ha bor. O'zimiz o'z mablag'larimiz hisobidan onlayn tizim yaratganmiz, ammo ayni damda texnik nosozlik tufayli vaqtinchalik ishlamay turibdi deya izoh berishdi. Vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida onlayn bazada ism familiyam bor yoki yo'qligini qarab berishlarini so'radim. Anglaganingizdek, men haqimdagi ma'lumotlar u yerda qayd etilmagan, chunki bu umuman boshqa tizim. Yo'q, ro'yxatdan o'tmagan, Soy Vladimir faqat turibdi ro'yxatdan. Endi men ro'yxatdan o'tgan saytga kirib ko'ramiz birgalikda. Shu specialistlar sizda ishlashadimi? Sizda faoliyat yuritishadimi? Yuritishadi. Mana shu sizlarning xodimimi? Sizlarda ishlagan? Sizlarning xodim, lekin uje bu ishlamaydi, olamdan o'tgan vrach. Qachon o'tgan olamdan? Mashil fevralmi, yanvarmi? Aniq esimda yo'q, lekin bilaman, shu mashil. Demak, men vafot etgan shifokor qabuliga yozilganman, deb bo'lchaydi. Shunaqa bo'lgan? To'g'ri. To'g'ri, shunaqa bo'lib, так получается. Но это я не знаю, откуда Минздрав берёт эту информацию. Guvohi bo'lganingizdek, muassasalar va xodimlar haqida ma'lumotlar kiritilgan saytdan na shu yerning rahbarlari va na xodimlarining xabari bor. Hozir siz bilan yozilib ko'rdi, demak, yozilsa bo'ladi. I yozilgan bemor kelib o'chirtni olib kutib o'tirsa bo'ladi. Kimga kelganini bilmang. Bormi bu vrach, yo'qmi mutaxassis? Bo'ldi, rahmat.
Poytaxtning bir nechta tumanlari, xususan Yunusobod, Olmazor, Shayxontohur va Mirobod tumanlarida joylashgan ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarni ham o'rgandik. Elektron tizim umuman ishlamayapti deb ayta olmaymiz. Bemorning ro'yxatxonadan talon olib yoki o'zlari aytganidek qo'ng'iroq qilib shifokor qabuliga navbatga turishi, ambulator karta ma'lumotlari bazada elektron shakllanishi, xodimlar ishi samaradorligini monitoring qilish kabi bir qancha yangiliklar joriy etilgan. Ammo yuqoridagi mavzu sayt orqali onlayn qabuldan hech kimning xabari yo'q. Vaholanki elektron poliklinikaning eng muhim jihati ham aslida aholi uchun qulay sharoitni yaratishdir. Bir kun avval uydan turib onlayn vrach qabuliga yozilish imkoniyati bormi sizlarda dedim. Yo'q, unaqa yo'q bizda. Unaqa yo'q. Yo'q. Xabaringiz ham yo'q. Yo'q, biz ularga ulanmaganmizda, unaqa ulanishimiz uchun unga qanaqa Telegram kanaliga ulanishimiz kerak edi unga biz. rek.ssv.uz sayti borligidan xabaringiz bormi? Xabaringiz bormi Jamila opa? Men eshitmagan edim. Yo'q. Toshkent shahar sog'liqni saqlash boshqarmasi rahbari o'rinbosaridan ham ayni mavzuda ma'lumot so'radik. Bugungi kunda, demak, Toshkent shahrini to'liq elektron tizimga o'tkazish uchun mahalliy byudjetdan 7 milliard so'm mablag' ajratilgan. Toshkent shahar 12 ta tumanimiz bo'lsa, hammasida, demak, elektron tizim ishga tushirilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan sayt ishlab chiqilgan, rek.ssv.uz sayt. Va o'sha tizim hozir ishlayapti, deyapsiz, to'g'rimi? Bu mana qarang, hozirgi kunda biz aholini to'liq informativniy, ya'ni bu aholi bu haqda bilishlari uchun biz har bitta xonadonga patronaj hamshiralarimizni kiritib, ularga bu tizimni tushuntiryapmiz. Demak, agar aholi xabardor bo'lsa, bemalol ro'yxatdan o'tish imkoniyati bor sayt orqali, to'g'ri? Agar aholi xabardor bo'lsa, albatta ular sayt orqali bemalol shu navbat elektron tizim orqali navbat talonlarini bemalol olishlari mumkin. Mas'ulning yoki haqiqatda bor holatdan xabari yo'q yoki biz holatni o'rganib chiqqanimizni bilmagan holda javob beryapti. Elektron poliklinika ishga tushdi deb bong urilganda taqdim etilgan sayt bir qarashda o'z vazifasini a'lo darajada uddalab turibdi. Uning aslida ishlamayotganini siz faqat qabulga borib kira olmaganingizdagina bilishingiz mumkin. Shu o'rinda haqli savol tug'ilmoqda. 2 yildan buyon aholiga xizmat qilmayotgan sayt nega hali ham kishi ko'ziga ishlayotgandek qilib ko'rsatilmoqda? Bu kim uchun kerak? Sayt ishlab chiqishga mahalliy byudjetdan qancha mablag' sarf qilingandi? Nega 2 yilda ham saytni takomillashtirish haqida o'ylanmagan? Shu kabi savollarga javob olish maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish markazidan intervyu uchun mutaxassis jalb qilishlarini so'radik. Ammo mavzuni eshitiboq ushbu masalaga mas'ul xodim kasalligini ro'kach qilib, intervyudan bosh tortib, yozma umumiy ma'lumot bilan cheklanishdi xolos. Yulduzxon Olimova, Hojikbar Ibadullayev, Akrom Turg'unov, Asilbek Olimov maxsus markaziy studiya uchun. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Muqaddam bir necha bor sudlangan va jazosi yengillashtirilgan, ammo yana jinoyat sodir etgan 25 yoshli shaxs qo'lga olindi. U 14 yoshli qizni qasddan pichoqlab o'ldirgan. Undan tashqari o'sha xonadonda bo'lgan 78 yoshli fuqaroni ham pichoq bilan qo'rqitgan. Aslida ushbu shaxsning 40-chi sonli manzil koloniyada jazo o'tashi belgilangan edi. Shartnoma asosida mas'uliyat cheklangan jamiyatlardan birida ishchi vazifasida ishlayotgan gumonlanuvchi qotillik jinoyatini tungi vaqtda ish joyini tashlab ketgan holda sodir etgan. Ya'ni u Xovos tumani Minor ko'chasidagi uylarning biriga yashirin kirib, uyning barcha xonalaridan pul va qimmatbaho buyumlarni qidiradi. Izlash jarayonida esa yotoqxonada yotgan voyaga yetmagan 14 yoshli qiz uning yuzini ko'rib qoladi. Shundan keyin shu ismli shaxs unga pichoq bilan qasddan tan jarohat yetkazish oqibatida qizaloq voqea joyida vafot etadi. Gumonlanuvchi pullarni qidirishni davom ettirib, uyning boshqa xonasida bo'lgan 78 yoshli ayolga ham pichoq bilan tahdid qilgan holda pullar qayerda ekanligini aytishni talab qiladi. Biroq ayoldan pullar yo'q degan javobni olgach, hodisa joyidan yashirinadi. Mazkur holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismining tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi yuzasidan qonuniy qaror qabul qilinib, mazmunan ko'rib chiqish uchun sudga yuborilishi ta'minlanadi. Ushbu jinoyat yuzasidan Sirdaryo viloyati prokurori hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i bilan o'tkazilgan muhokamada ishiga mas'uliyatsizlik bilan yondashgan bir qator mas'ullarga ogohlantirishlar berildi. Joylarda jinoyatchilik va ularni oldini olish maqsadida alohida e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan shaxslar bilan olib boriladigan profilaktik chora-tadbir yetarli darajada tashkil etilmaganligi ham alohida tanqid qilib o'tildi. Motor G'ulom Nazirov va Hojikbar Vahidirov, Markaziy studiya. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Hech kim qiynoqqa solinishi, zo'ravonlikka, boshqa
shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki inson qadr-qimmatini kamsituvchi muomalaga yoxud jazoga duchor etilishi mumkin emasligi konstitutsiyaviy qonun loyihasiga kiritilmoqda va bu haqda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarni ko'rish mumkin. Hamkasbimiz Jasur Rahmon muhokamalarga sabab bo'lgan mavzuga qiziqib ko'rdi. Dünyanın turli mamlakatlarida jinoyati uchun tergov qilinayotgan shaxsga kuch ishlatish, uni qiynoqqa solish holatlari kuzatilgani haqida turli xabarlarga ko'zimiz tushadi ba'zida. Boshqa mamlakatlardan nisbatan kam bo'lsa ham, yaqin-yaqingacha bu kabi xabarlar O'zbekistonda ham tez-tez eshitilardi. Biroq endilikda ushbu holatlar butunlay yo'q bo'lishi uchun konstitutsiyaviy qonun loyihasiga yangi norma kiritilyapti. Amaldagi, demak, insoniylikka zid qadr-qimmatni kamsituvchi tazyiqqa duchor etilish mumkin emas. Ligi haqidagi jumlalar demek ki nafaqat tazyiqqa, shu bilan bir qatorda insoniylikka zid qadr-qimmatni kamsituvchi muomalaga va jazoga duchor etilish mumkin emasligi shaklida taklif etilmoqda va bu demek loyihani qabul qilinishi fuqarolarimizni qiynoqlardan himoya qilinishga, ularni shaxsiy, jismoniy, ruhiy daxlsizlikka bo'lgan huquqlarini yanada kafolatlashga xizmat qiladi. Sud tergov tizimi avvalgidek yopiq emas. Ochiqlik siyosati asta-sekin bo'lsa-da bu sohaning isloq qilinishiga olib kelyapti. Chunki ochiqlik va shaffoflik bo'lsagina qonun bo'yicha ish tutadi. Shuning uchun ham jazoni ijro etish muassasalarida 2800 dan ortiq video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Ichki ishlar vazirligining barcha tergov izolyatorlarida, tergov tadbirlarini o'tkazish xonalarida 123 ta video kuzatuv kameralari o'rnatildi. İçki İşler Vazirligi tergov izolyatorlarida tergovchilar uchun 43 ta xonaning 42 tasida ovoz yozuvchi moslamalar bilan birga video kuzatuv kameralari va rehabilitatsiya markazlarida 283 ta video kuzatuv uskunalari o'rnatilgan. Bu esa konstitutsiyaviy qonun loyihasiga kiritilayotgan yangi norma ham amalda ko'ngildagidek ishlashiga zamin yaratadi. Jasur Rahmon, Bahodir Qurolboyev, Markaziy studiya. Markaziy studiya kuzatuvchilari safida saxovatlilar ko'p ekanligini eshitib doim xursand bo'lamiz va galdagi mavzuyimiz qahramoni ham aynan sizning yordamingizga muhtoj. Sog'lig uchun mablag' zarur, imkoningiz bo'lsa yordam bering. Bundan bir yil oldin Sunnatilla oyog'ini urvagan edi. Arzimaslik ko'ringan ko'karishlar natijasida jiddiy kasallik rivojlanib bordi. Tinimsiz tekshiruvlardan keyin bemor bolajonda suyak yemirilib borayotganligi aniqlandi. Operatsiya qilishgan doktorlar biopsiya olganda suyak saratoni, onkologiyski sarkoma deb tashxis qo'yishgan. Endi oyog'iga doktorlar endi protez qo'yishda aytishmoqda. Bir yil davomida qadam tashlashga imkoni bo'lmayotgan Sunnatilloning jarrohlik amaliyotiga kerakli bo'lgan 15 ming AQSh dollar miqdoridagi mablag'ni yig'ishda ota-onasi imkon qadar harakatda. Lekin haydovchilik qilib ro'zg'or tebratayotgan oila boquvchisi uchun katta miqdordagi pullarni topish oson bo'lmayapti. Endi biz hozir Hindiston bilan gaplashganmiz, lekin bizning mablag'imiz yetmaganligi sababli bolamni o'rolmayapmiz. Aziz yurtdoshlar, sizlardan iltimos, agar qo'llaringizdan kelsa yordam beringlar. 28 avgustgacha biz tezroq oborib, bolani operatsiya qildirishimiz kerak. Vaqtimiz juda ham oz qolgan. Sizlardan iltimos. Vaqt juda oz, kasallik esa tomir otib boryapti. Imkoningiz yetganicha Sunnatilloga yordam qo'lini uzating. Bemor bola jon tengdoshlar qatorida o'zi yana maktab ostonasiga mustaqil qadam tashlab borsin. Motor g'ulomizir va Hojakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Markaziy studiya yakunda kichik e'lon. Mustaqillik bayrami munosabati bilan Mening yurtim telekanalining Muzqaymoq Party shousi 1 sentyabr kuni Toshkent Index savdo majmuasida, 2 sentyabr kuni esa Beruniy metro bekati yonginasidagi Eko bozor maydonida bo'lib o'tadi. Muzqaymoq Party'da O'zbek estradasining eng yorqin yulduzlari va qimmatbaho sovg'alar sizni kutmoqda. Biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, ko'rishguncha.